Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Mana bugun biz sizlarga Xorazm viloyatining Jondor tumanining Juma mol bozoridan ona bola sigir narxlarini ko'rsatib boramiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisa etsa hamda qo'ng'iroqchani chalib qo'yishni unutmang. Mehnatimizni qadrlash uchun bitta-bitta like tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang. Biz ona bola sigirlardan boshladik. Assalomu alaykum. To'g'ri necha pul ekan bu ona bola sigir? 12 milyon kama bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan. Necha litr sut beryapti? 8 ta sut beryapti demak. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Bolasi urg'ochimi? Urg'ochi. 3-chi bolasi. Mana sigirning orqa tarafidan ko'rinishlari. Bozor qancha pul beryapti endi bunga? 9 million 200 ming so'm bozor pul berayotgan ekan. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 97lik 304 32 36. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Anchagina sigirlarimizdan keyingi ona bola sigirlarni sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. To'g'ri, assalomu alaykum. Necha pul ekanmi? Necha pul ekanmi? 10 million kama bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan. Bolasi urg'ochimi? Ha. Bolasi urg'ochi nechinchisi bolasi? 3-chi. 3-chisi necha litr sut beryapti? Bir hafta. Ha. Demak, bolasi ham yuribdi. Ha. Bolasi ham yuribdi mana. Bolasini ham o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Nechinchi qorni? 3-chi dedingiz. 3-chi. Necha pul beryaptilar? 8.5 savdo bo'layotgan ekan. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 99 064 0843. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, anchagina hamyon bo'lib sigirlarimizdan. 12.5 million kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan. Bolasi nima tog'ajon? 19-chi. Nechinchi tug'ishi buni? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Necha litr sut beryapti? 8 tagacha sut berayotgan ekan. Necha litr? 11.5. 11.5? 10.5. Bozor pul berayotgan ekan. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 99. 99li? 078. 69. 21. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, anchagina hamyon bo'lib ona bola sigirlarimizdan. Assalomu alaykum. Tavakkalon nazir so'rayman, masalan. Chanpul misa chida qaymi? Buni 8.5 deymiz. 8.5 kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan. Necha litr sut beryapti? 8 litr sutiga garantiya. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Ichidagi 4-tinchisi. Bir oylik bo'lsin. Bir oylik ham bo'g'iz, yonidagisi ham 10-chi dedilar. Bozor qancha pul beryapti? 7 million 400 bozor pul so'rayotgan ekan. Bizni orqa tarafidan ko'rinishi. Telefon raqam qoldiramizmi akamga? Ayting. 99lik 132 71 89. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Keyingi ona bola sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Nech pullar ekan? 13 kami bor. Qornida ham bolasi bormi? 7 oylik qornida ham bolasi bor. Sutdan chiqqanicha. Sutdan chiqqan. Necha litr sut berasiz deb? 4-ta. 4-tagacha sut berasiz demak. Bozor qancha pul beryapti ona bolalarimizga? 10.5. 10.5 bozor pul berayotgan ekan. Yaxshi, tijmisiz? Rasmi so'rasam, nima so'rasam uni? Buni YouTube'ga qo'yamiz to'g'ri. Telefon raqamingizni qo'yamizmi? 90lik 715-76-15. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Azonachilar, keyingi ona bola sigirlarni ko'rsatishda davom etamiz. Necha pul so'radingiz? 9.5. 9.5 so'ralayotgan ona bola sigirlarimizdan. Bolasi nechinchisi? Yondagisi 3. Yondagisi 3 demak. Yondagisi 3-chi. Necha litr sut beryapti? Normal, ertalab 4 litr beradi. Kechqurungacha beradi. Ha. 4 litrdan 8 litrgacha sut berayotgan ekan. Hozir bolasi emganligi uchun ancha suti qolmagan. Bozor qancha pul beryapti bunga? Bozor 6.5. Bozor 6.5 pul berayotgan ekan. Telefon raqam qoldiramizmi?
Ayting. 99lik. 556. 556. 41. 79. 79. Şu raqamlarga telefon qilaverasizlar, kelishtirib yana beradilar akamiz. Anchagina hamyon bo'lib sigirlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. 7 million kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan anchagina sersut variantlardan. Necha litr sut beradi? 5 litr ertalab, 5 litr kechqurun. 10 litrgacha sut berar ekan mana. Bolasi nechinchisi buni? Bolasi. 3-chi. 3-chi bolasi ekan. Bozor qancha pul beryapti endi bunga? 5 million, 5.5 million pul berayotgan ekanlar. Telefon raqam qoldiramizmi bunga? Ayting nomeringizni. 93lik 968 96 89 a shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, anchagina hamyon bo'lib sigirlarimizdan. Anchagina hamyon bo'lib sigirlarimizdan 6 million kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan akalarimiz 5 million savdo qilyaptilar. Savdo qilasiz. 5 million dollar. Bozor 5 million so'rab turibdi. Nechinchi bolasi, tog'a? 4-chi bolasi. Necha litr sut beryapti? 4-5 litrgacha sut beryapti demak. Telefon raqam qoldiramizmi bunga? Ayting. 91lik 974 7972. Bu qachongizga necha pul so'rayapsiz? 5 million, lekin 4 million bozor so'radi. Ha, bozor 4 million pul berayotgan ekan demak. Yoshini to'ldirganmi? Yo'q, hali. Yoshini to'ldirmagan. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, akamizda bu qacha ham bor. Keyingi ona bola sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Necha pul ekan tog'ajon bu? Bu akam 11 million. 11 million kami bor demak, aytayotganingizdan kami bor. Kami bor. Görüşleriz mümkün. Neçi litre süt berer tog'a bu? 10 litre. 10 litre süt berer ekan. Bolasi nechinchisi? Bolasi. Bu 4-chi. 4-chi bolasi. Bozor qancha pul beryapti? Bozor 9.5 bo'ldi. Bozor 9.5 pul beribdi demak, ha? Telefon raqam qoldiramizmi? 400. 90 nechilik? 91lik 400 75 75 600 raqamlarga telefon qilaverasizlar, anchagina ser sut sigirlarimizdan. Azizlar, mana 10 million kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan, anchagina ser sut variantlaridan. Nechinchi bolasi? 1-chi bolasi. Nechi litr sut beryapti? 5 litr sut beryapti 1-chi bolasiga. 2-chi bolasiga 10 litrga suti chiqadi demak. Bozor qancha pul beribdi bunga? 8 million 800 gacha bozor pul beribdi demak bunga. Telefon raqam qoldiramizmi bu sigirga? Telefon raqam 91lik 244 2578 ha? Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Ona bola sigirlarimiz juda ko'p chiqqan bozorga sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. Ona bola sigirlarimizni ko'rsatishda davom etamiz. 9 million kami bor aytilayotgan ona bola sigirlardan. Bolasi nechinchisi? 2-chi bolasi. Necha litr sut beryapti? 4-5 litr sut beryapti demak. Bozor qancha pul beryapti bunga? 700-600 gacha bozor pul beribdi demak. Telefon raqamingizni qoldiramizmi? 93lik 965 0282. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Keyin ona bola sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Champlu ustashedingmi? 9 million kami bor aytilayotgan ona bola. Necha oylik bu qiz? 3 oylik bu qiz aka. 3 oylik bu qiz demak. Necha litr sut beryapti? 4 litr sut beryapti. Bozor qanchagacha pul qildi buni? 7.5. Bozor pul qilibdi. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz aka. Ayting. 93lik 652 64-63. Shu raqamlarga telefon qilaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa, keyingi hamyon bo'lib sigirlarni ko'rsatishda davom etamiz. Necha pul ekan aka bu? 8.5 kami bor aytilayotgan ona bola sigirlarimizdan. Nechinchi bolasi buni? 1-chi bolasi, ha? Necha litr sut beryapti 1-chi bolaga? Bolasi emayapti faqat, ha? Bolasi emayotgan ekan. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam qoldirmasa ekanlar, bozoringizni bersin akajon. Sizlar mana 9 millionga olingan variantlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Necha litr sut berar ekan? 5 litr.
5 litre süt verirken akelerimiz 9 milyonga oldular. Barakasını versin. 8 yarım kamı boratılıyorken ona bolalarını görsetebilsem. Narimon Rinat. 8 yarım kamı boratılıyorken ona bola sigirlerim. Neçinci bolası ake bu? İkinci bolası. Neç litre süt veriyordu bu? 5 litre. 5 litre süt veriyordu demek ha? 5 litre geçe süt veriyordu. Bozor kança pul verdi mi ya? 7. 7 bozor pul veripti. Telefon rakam kaldıramız mı? Aytin. 97. 708. 708. 81-32. 81-32. Şu rakamlarına telefon kılıyorsunuz. İna karit etme. Çampulen. 7 milyon 200 bin sen kamı bora etliyotken ona bola sigirlerimizden. Bozor kança pul veripti. 54. 5 milyon 400 bin sen. Yaşımız sağ olacağım. Sorularınızı akşam. Dinliyorsunuz. 5 milyon 400 bin sen. Zor pul veriyor. Yani. Ne için bolası hake? İkinci bolası. Telefon rakamı izah edin de. Manga telefonu yok. 623-21-13 93'lik. Şu rakamlarına telefon kılıyor aslında. Rasim gam olayım bulamıyorum.